Mana shunday nimasini yotkazib Ha. Usti boshi bilan. O'tiring. Siz o'tiring. Yo'q, o'tiring. Voy. Men buni yonida o'rgatib turaman. Kel, öp Qoch. Bismillahirrahmanirrahim. O'rgilib ketayapmiz. Mana shunday qo'yma. Bitta ko'tarib olay men. Bismillahirrahmanirrahim. Bitta ko'tarib olay ya. O'zini yechivering. Ha? Ha, necha? Voy sochlaringizdan, chachlaringizdan, qora sochlaringizdan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu quloqlaringizni qarang, quloqlaringiz chuchvara quloq, ey. Jicha chugar ekanda chuchvarani, a? Nima, Madina? Tezda tezda quloqlarni orqalarini qarab, a? Yurgalayotganingizda, nima qilayotganingizda. Bismillah. Usti boshman bo'lib qo'ying. Bismillahirrahmanirrahim. Orqagacha umr bersin, urishsa rizq bersin. Tan joni sog' bo'lsin, umrli rizqli yigit bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. Eshikda egasi keldi. Bobolari qochsin, a? Allasida mana shu Muhammad Sulton boyotsin. Bismillahirrahmanirrahim. Endi shu nima ham qo'ymaymiz. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bunday orasidan olaylik. Keling. Qo'lingni bir ko'tarib qo'yganmiz. O'zi. Voy, hali cho'ntagimdan olib qo'ydik-ku. Oma, bu mana olaylik demaganingni qara, hali shuni ur. Ha, olib kelamiz undan. Yo, pastda yangi beshik bor. Irim qilib eski beshikka belashyapti bu. Dadasi yotgan beshikda yotsin dedik. Pastda meni yangi beshigim bor, haligi yon nima? Yiltiroq. Keling, qo'lingizni bering. Voy joningizdan, joningizdan. Bismillahirrahmanirrahim. Qani bir marta bu yog'idan olasiz, bir marta bu yog'idan nimani yo'rgayli. Umrli rizqli katta yigit bo'lsin. Shu xonadonlarda to'ylar, yaxshilik, xursandchilik kunlar bo'lsin. O'ting, qani Madinaxon, darrov emchak soling. Qochib tur. Qani? Kelyapti. Bolani enasi qani? Darrov emizib qo'ying, ashunga odatlanadi. Kel, kel, kel. Qo'lini baylanganiga unamaydi. Yo'q, o'rganamiz endi o'g'lim. Voy joningdan, yolg'onchiman man emading.